Hammaga salom, sizlar bilan men Dunyo Gamer. Do'stlar, xushvaqt, bitta obunachi, ikkita like. Sizlardan zo'ri yo'q. Va o'sha ko'rsatgan yangi binolar, g'ishtdan qurilgan singlimniki, bu orqamdagi esa oq meniki. Mana obunachilar, telefonda turdim, endi uylar ko'rsatib chiqay. Mana Mana bitta like. Likelar bering, bu obunachilar. Arsa zo'r bo'lardi obunachilar. Qiziqadiganlar borku. Mana obunachilar. Obunachilar mana. Uyim mana. Holi. Videoni davom ettiraveraman obunachilar. Tomoqqa ahamiyat bermaysizlar obunachilar. Mana taqdirda turdim obunachilar, mayli bo'lmayapti. Sizlar uchun zo'r obunachilar mana. Kimga birinchi bo'lib komment yozsa, o'shani kommentini chiqarib beraman. O'shani kommentini hammaga tanishtiraman obunachilar. Mana shu yerda urushdik. Obunachilar mana. Yer osti yo'li bu. Obunachilar. Hali ko'p video chiqmayapti. Bir kunda 2 marta, 3 marta chiqarayotgan xolos obunachilar mana. Ukam qurgan, buni e'tibor bermaysizlar. Ana obunachilar, bu ukam bilan qizil chiziqda o'ynadik. Bu 3 kun yashab berdi. 10 stak almaz oldi. Jonliydi. Mana mening uyim. Chiroylisiga e'tibor berasizlar mana. Zo'rmi obunachilar? Bitta o'zim ekdim. Ishonasizlarmi obunachilar? Bir kunda qurdim shuni. Sizlar sharofatlaring bilan obunachilar. Obunachilar, sizlardan bitta like so'rayman. Xayr obunachilar, sog' bo'ling, omon bo'ling.